Assalomu alaykum aziz obunachilar, mana YouTube tarmog'i ishtirokchilari. Mana bugun biz Tinchlik mahallasidamiz. Bugun Tinchlik mahalla raisi, yoshlar yetakchisi hammasi bir qozon osh damlab, men endi o'zi salgina kechroq kelib qoldim. Xudo xolasa bugun bu nimalarni tarqatishda o'zimiz ishtirok etamiz. Uyda yotgan, masalan, kela olmaydigan bemorlarimiz bor, yotoqda qolgan, nima deydi ular, yurish chegaralangan odamlarimiz bor-ku, yotoqda yotgan. Shularni imkoniyat chegaralangan, shularni uyidan xabar olamiz, xudo xolasa bularni YouTube tarmog'ida sizlarga ko'rsatib boramiz. Mana bu yerda mana qazonimiz, men o'zim kech kelganim uchun mana povarlarimiz ham hammasi nima qilib bo'ldi. Nechinchi bog'cha bu? 28-inchi bog'chada bo'lyapti, Tinchlik mahallasida. Xudo xolasa hamma mahallalar shunday qilib faol bo'lsa juda yaxshi bo'ladi-da bu o'zimiz Qorako'limizda. Bu nima deydi ular? Sovuqlar, sovuqda uyda yotgan bemorlardan bu xabar olyapmiz. Bugun sizlar nechi? Bugun sizlar 16 yanvar 2023 yil. Bizi kuzatış devam kılıyorum. Hazır bize uyuma uyup varım. Hamma bemorlardan haber olamız. Rahmet. Vaktinçe uzaklaşmayı toktayım. Selamünaleyküm. Bana bugün birinci konadonga geldik. Bana reis babamız bilan birgalikda Tinchlik mahallada bir nazaran odam bor ekan. Shuni ko'rib imaqiyamiz. Xabarlarni kelib. Selamünaleyküm. Ona xonimiz bor, yotoqda. Shu kishidan xabar olamiz deb keldik. Nasib bo'lsa, oz kirib gaplashib ko'ramiz. To'xtanglar. Kim bor? Ora? Men kimmi? Assalomu alaykum. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Bugün hoş bir gene geldi. Sizi tabrikler bildirdim akıldık ki şu için keyifli sizden haber o gelme. Bana makarla izin reisi bile bir gel. İnçötürüydün zaman ama harekat kılış gerek fakat. Şu dua kısayız bu elde. Bir dua kılın bize. Yana başka bu arada genç oylarımız var. Sağol teşlik olsun, katıfemlik olsun. İlahi mapatlar bulmazsın. Ölüm yetim bulmazsın. Hiç kaçınan. Oylarınızı hemşe toylar bulsun. Yakşı külleri görürler. Kuda, benden kaytmasa kudadan kaytsın. Allah rahmet katta prezidentimize hem rahmet. Salamat bey, rahmet size. Sizden indi zokra kavar olalım. Nasıl bu ise? Köp nama kıl oturmuşsa. Ama sen yapsın bir kitabı. Yoki bir-bir, yoki yuz-yuz. Qaytsang yana prichoskam bo'lmadi. Siz shunday ham chiroylisiz. Tepadagi nomus kerak, tepada. Ha, mana bu kishi mana rasmlar, mana yoshligiga tushgan rasmlar mana. Mana shuni mana. Mana. Olib nima kerak? Hozir ham siz chiroylisiz. Hozir ham. Bozor o'tib ketdi, yig'amjon bozor o'tib ketdi. Salomat bo'ling. O'tiringlar, choy ichamiz. Rahmat. Selamünaleyküm.
Shunaqalar ham xabar olsin degan maqsadda Tinchlik mahallasida boshlandi. Rahmat. Biz shunga kirib bir ko'rsak, buni bersak bir xursandchilik ham bo'ladimi dedim-da. Nima deysiz? Iloji bo'lmaka, bir yangamdan xabar olsak. Hozir barchalar joylarini ham solasiz hozir. Yo'q, hay bunday. Hay, bo'lmasa, mana qarang. Ana bu oshmana ketirdik, bu kirgiz berasiz o'zingiz. Bizga yana boradigan joylarimiz bor. Yo'q, yetadi, duo qilaman. Duo qilib to'xtasangiz bo'ldi. Obunachilar, mana bugun yana bitta xonadon. Assalomu alaykum. Bu xonadondan suyit bor berdi. Ana, eshigini sassalom. Assalomu alaykum. Yo, chirning qotib qolgan eshigimiz. Aha. Mana bugun yana bitta xonadondan xabar olamiz. Mana bularga ham shu Tinchlik mahallasidagi tayyorlangan oshni olib keldik. Assalomu alaykum. Assalomu. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshi, charchamasangiz. Siz yaxshi, sog'ligingiz yaxshi. Tonidingizmi? Ha, tonidingizmi? Mana bu bugun osh qilgan ekanlar, sizni xonadoningizdan xabar olish uchun mana osh olib keldik sizga. Farzandlaringizga berasiz deb. Bir duo qilib qo'ysangiz bo'ldi, bering marhamat. Rahmat. Salomat bo'ling, sog' bo'ling. Mayli, rahmat. Mayli, yanga charchamaydi, yaxshi o'tdi. Sizlar mana bugun yana bitta xonadonga keldik, mahalla raisi bilan. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Sog'lar bilan charchamasdan yuribsizlarmi? Bormanglar. Mana bugun mahallamiz raislari osh qilgan ekanlar, shu sizlar xonadondan xabar olish uchun mana kech bo'lganda keldik. Hozir yana bir oshlarimizni ularga tarqatib chiqamiz. Murod, yaxshisiz, o'ke, sog'laring yaxshimi? Top qo'ying kelib. Qalay? Sizlaring yaxshimi? Yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Charchamasangiz, siz bormang ishlarda. Jiyanchalar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Bir duo qilsangiz bo'ldi. Nasib bo'lsa, hali bunoqa nimalar tadbirlar ko'p bo'ladi. Har safar kelib xabar olib turamiz sizlardan. Bo'lmi? Yaxshi kunlaringizda xizmatda bo'laylik. Mahallamiz mana o'zimiz Qorako'l tuman hokimligi tomonidan bunday sizlar tashkil qilingan mana mahallada shu narsani tashkil qilib chiqdik. Kech bo'ldi deysizlar endi. Tabrik qilib aytasizlar. Rahmat, yaxshi kunlar. Bizdan uzoqlashmang. Hozir yana boradigan xonadonlarga boramiz nasib bo'lsa. Sotuvchilar mana bugun hozir. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'liklaringiz yaxshimi? Bormi? Oshim bormi? Yo'llarga boramiz, to'g'ri. Boramiz. Keling. Keling, qo'y. Nima? Xolalar otlari Oysha, Oysha momo ekanda. Oysha momodan xabar olib ketamiz, to'g'ri. Chiqaramiz, yoki xo'p. Qaysi tomon yo'lni beramiz? Qaysi tomon yo'lni beramiz? Maqomlar qildirib turadi sozalar. Mana hozir bu yerda nima bo'lgan? Buni hozir ana syomka ketyapti, to'g'ridan to'g'ri. Hammasi yaxshi bo'ldi, ozgina qisqartish bo'lgan. Ha, qisqartish bo'lgan. Qilib olganlar hammasini. Ha, mahalla qarnashi bilan. Qo'ldan kelgancha yordam qiling. Qarindosh urug'lar nima qildilar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Sog'lig'i yaxshi. Qanday sog'lig'i? Yaxshimisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Rahmat. Charchamasdan yuribsizmi? Sizni ham. Qanday sog'lig'ingiz? Sovuq. Mana endi qomaga o'z sintiring. Bugun mahalla raisi osh qildirgan ekanlar. Shuni nima qilyapmiz? Ana Qorako'l tuman hokimligi bilan birga shuni tarqatib yuribmiz o'ymoviy. Endi shu sovuqdan. Endi hay endi ishimiz shu. Shu sizlar ko'chaga chiqmanglar, nima qilmanglar. Olib qo'ying ana. Bir duo qilsangiz bo'ldi bizga. Har doim duo qilaman. Rahmat. Umringiz uzoq bo'lsin, jonim bachalarim. Farzandlarim sizlar sog' omon bo'lib ko'p yillarga yetdinglar. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Qabul bo'lsin kim kelganingiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Yaxshi kunlarda, to'ylarda kelaylik iloyim. Mayli, yanga. Salomat. Mana bugun yana bir xonadonni. Xonadonni mana nima deydi, yuziga tabassum yurib, tabassum yurib mana kimsan bo'lib qoldilar, ko'rdingizlar? Hozir yana nechta xonadonga boramiz? Yana ikkitami? Bittami, ikkitami. Qoyirovaniga boramiz. Ha,
Aha mana, hozir yana bitta xonadon, yana bitta xonadonga borib, hozir ularni ham berib, xudo xolasa chiqamiz masalan. Rahmat, biz bilan bizdan uzoqlashmay to'xtanglar. Mana aziz kuzatuvchilar, aziz obunachilar, mana oxirgi xonadon nasib bo'lsa keldik. Hozir zvonokni bosdik, mana uydan odam chiqyapti. Hozir ularga ham shu bundan oshni oxir qismini beramiz-da, keyin qaytamiz. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Kiring, kiring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimisiz? Narya aytmanglar. Olmang ishlarni. Bu kuni ana mahallamizda osh pishdi. Shu sizlardan xabar olgani chiqdikda hamma xonadonlardan endi xabar olib kelyapmiz. Mana hozir sizga shu osh beramiz. Oling. Bir duo qilsangiz bo'ldi. Yo'q. Har doim duoda mana. Duo qilsangiz bo'ldi. Nima qilay, aziz raisi, mana o'zimizning Qorako'l tuman hokimligi tomonidan ana osh damlandida shu uydagilarga nimalarga tarqatinglar deyildi. Ha. Endi mana kech bo'lsa ham keldikda sizga beryapmiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Duo qilib to'xtang, sovuqlardan charchamang. Sizga katta rahmat. Yaxshi bo'ldi, sovuqlar. Ha, juda yaxshi. Ha. Ko'rgazma. Mana ana shu yerda o'zi kadr yopamiz. Aziz obunachilar, mana bugun Tinchlik mahallasi raislari bilan birga, mana yoshlar yetakchisi bilan birga bugun Qorako'l tumanida ana Tinchlik mahallasida osh qilib, mana butun qayerga desalar olib borib tarqatdik. Odamlar xursand. Xudo xolasa kam ta'minlangan va yotoqda bo'lgan nogironlarga tarqatildi. Juda xursand bo'lishdi. Rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishni davom qilinglar. Hali yangiliklar oldinda, xudo xolasa. Sog' bo'ling, charchamanglar. Rahmat aka sizga.